Bilan chiqqan paytingiz yo'qmi? Mana bu yerda yo'qmi og'riq? Ozgina, ozgina borda. Bo'ldi, hozir ko'ramiz. Mana shu ahvol. Bizda mana shu gildamiz qisib qolib, mana shu yer bilan mana shu yoqqa og'riq berib, tanani ko'tarib yurolmayapmiz. Oldin ham shunday holat bo'ldi. Лечение oldik, bir yaxshi bo'ldi, yana shu ahvol mana. Endi nasib bo'lsa, operatsiya qildiramiz deb kelib turibmiz mana shu yerga, klinikaga. Inshaalloh yaxshi bo'lib ketamiz deb. Assalomu alaykum hammaga. Yurtdoshlar, mana kecha bemorimiz endoskopik UP usulida disk shurani olib tashladik. Juda qiynalib yurgandi. O'ng oyoqda edi og'riq. O'ng oyoqda edi. O'ng Mana shu oyoqda yerda, juda mana kuchli, pastda edi. Yurishlari qiyin edi. Mana bu hassalar kelgandim bitib. Mana Xudoga shukur. Hozir Hassa yo'q. Allohga shukur, mana yuribman, og'riq yo'q. Mana shu diqqa. Qancha qiynaldingiz bunday oyoqdagi og'riqlar bilan? 3 kun, 4 kun. 3 kun, 4 3 kun, 4 kundan beri qisib qolib yurolmay juda qiynaldim. Avval ham og'rib yurarmi shu? Uni oldin ham bir og'riq o'tdi, bir лечение oldim, bir qo'yib beruvdi, keyin yana shunday bo'lib qoldi. Hozir mana yaxshi, Xudoga shukur, zo'r. Mana kecha operatsiya, bugun oyoqda hech qanday og'riq yo'q. Nervlarga shikast yetmaydimi? Yo'q, hech yerga hech Ko'plar qo'rqitadi-da, Ha. bizni ham ancha qo'rqitgan. Shunday, ya bo'lmaydi operatsiya, qayerda ishlamay qolishi mumkin, Shunaqa. har xil gap so'z bo'ladi, va qo'rqitadi ham, qo'rqasizda. Shunday. Ha, bugun mana qo'llarim ishlab turibdi, Xudoga shukur, oyoqlar ishlayapti mana, rahmat. Mana shu doktor Pardayev klinikasida operatsiyadan chiqdim, Xudoga shukur, zo'rman. Kecha Rahmat. bo'ldingiz. Doktorlarga kattakon. Ha, bu kishi mana Ha, mana sherigim ham bor. Akamiz mana kecha bo'ldi. Bu kishini familiyasi Pardayev. Ha. Adash. Qaydan? Navoiy viloyati. Navoiydan. Bu kishi ham mana juda katta grijasi bor edi. O'ng oyoqda, o'ng oyoqda, ha. Kecha hammasi o'ng tomonda edi hammasi. O'ng oyoqda kuchli og'riq edi, tortib qo'y. Zo'rdan qiyshayib turgandim, to'g'ri turibman, Xudoga shukur. Og'riqlar ketdi, сразу. Kechki futbolimiz bor. Ha, futbolga chiqamiz. Salomat bo'ling. Katta rahmat sizlarga, doktor. Rahmat. Bo'pti. Salomat bo'ling.